O'zbekistonda mana hozir siz aytyapsiz, ko'proq tadbirkorlik yo'nalishiga yo'naltirilgan universitet. Nima farqi bor misol uchun Westminster yoki o'sha iqtisodiyot universitetidan nima farqi bor tadbirkor bilan iqtisodiy universitetdan? Endi qarang, tadbirkorlik universiteti deganda bu yerda ikkita narsa nazarda tutilgan. Avvalambor bizda tadbirkormiz, ta'sischilar tadbirkor. Shuning uchun bizda tadbirkorlarni chiqarish bo'yicha ma'lum bir kuchli tarafimiz bor degan konsepsiya bor. Ya'ni bizda o'zimiz biznes qilamiz, kompaniyalar bilan bog'liqlik aloqalarimiz kuchli, xususiy sektor va umuman iqtisodiyotda nima o'tayotganini juda ham yaxshi bilamiz. Shuning uchun biz boshqalardan shu tarafdan kuchliroq deb o'zimizni hisoblaymiz. Ikkinchi narsa bu tadbirkorlik universiteti deganda o'zini o'zi doimiy ravishda takomillashtiradigan universitet. Ya'ni siz albatta tadbirkorlikka o'rgatishingiz shart emas. Siz ertaga psixologiya, matematika, boshqa gumanitar sohalarni qamrab olishingiz mumkin. Lekin ularni o'qish metodologiyasi nuqtai nazaridan doimiy ravishda o'zingiz takomillashtirib borsangiz, shu konsepsiyani entrepreneurial universities deb nomlashgan. Endi siz namuna sifatida Stanford markazida, to'g'rimi? Stanford universiteti biz uchun ajoyib namuna. Albatta biz shunaqa darajada mahalliy iqtisodiyot keyin mamlakat, milliy iqtisodiyot va xalqaro iqtisodiyotga ta'sir ko'rsata olsak, albatta biz uchun bu juda ham zo'r shablon yoki biz uchun qahramon. Xo'p, Stanforddan nima olasiz? Endi qarang, bevosita olish nuqtai nazaridan qarasak, yana bitta zo'r misol bu Skolkovo biznes maktabi. Bitta narsa faqat aytib o'tish kerak, Skolkovo biznes maktabi bakalavriatlari yo'q. Ular magistratura va ekzekutiv dasturlarni yurg'izishadi. Lekin boshqaruv nuqtai nazaridan biz juda ham Skolkovoga doimiy ravishda qaraymiz, chunki ular ham haligi aytganimizdek o'xshash sharoitdan chiqib kelishdi. Va ularni sharoiti yana ham murakkabligi kuchli Rossiya davlat universitetlariga qarshilik yoki raqobat qilib turib o'zini o'rnini egallashdi. Shuning uchun masalan Skolkovani misol tariqasida olsak, Skolkovo doimiy ravishda amaliyot bilan bog'liqligini ko'rsatib turadi. Ruben Vardanyan, Abramovich va bir qator boshqa biznesmenlar kampusga deyarli har kuni kelishadi. Talabalar bilan uchrashishadi. Boshqaruv modelini shunaqa tashkil qilishganki, faqat rektor hal qiladi emasdi, rektor ustida vasiylik kengashi bor. Vasiylik kengashida hamma tadbirkor, ya'ni rektor o'ziga chaqiradi, aytishadiki, qani nima qilyapsan, nima dasturlar chiqaryapsan, cash flowing qanaqa, nima maqsadlar qo'yding, nima natijaga erishmoqchisan va shunaqa muhitda ular albatta doimiy ravishda oldinga qarab ketadi. Bizda ham shunga o'xshash Tim universiteti mana 1 yilga yaqin to'ldi. Juda ham katta qiyinchiliklardan o'tyapmiz. Birinchidan ota-onalarni xususiy ta'lim zo'rligi, ya'ni davlat universitetidan kam bo'lmasa kam emaski, zo'rligini ko'rsatib berishimiz kerak. Talabalarga yangi universitetga kelib o'qinglar deyishi o'zi katta murakkab masala. Va albatta siz haligi aytgandek boshqalardan nima farqlimiz degan savolni har kuni o'zimizga berishga harakat qilamiz. Shu nuqtai nazardan albatta katta vazifalar oldimizda turibdi. Endi yana bitta misol, mana bizani entrepreneurship hub degan maydonchamiz bor. O'tta har bitta talabaga o'zini loyihasini ochishi birinchi kursdan borib o'rgatamiz. Mana biznes nonushtada o'zingiz bizani mehmonimiz bo'ldingiz. Bulardan maksimal ravishda biz ham ruhlanib, o'tdan talabalarga g'oyalar berib, maksimal tarzda ularni stajirovkalarga, kompaniyalarga jo'natishga harakat qilamiz birinchi kursdan boshlab. Shunaqa ajoyib.